Statistik ma'lumotlarga qaralsa, 100 bergan yo'l transport hodisalarining qariyb 60%ga yaqiniga me'yordan oshirilgan tezlik sabab bo'lar ekan. Ana shunday holatlarning oldini olish maqsadida doimiy tarzda yo'l patrul xizmati xodimlari tomonidan reyd tadbirlari amalga oshiriladi. Shunday tadbirlardan navbatdagi haqida muxbirimiz so'z yuritadi. Yeryüzüde en birinci jarima arttırılgan tezlik üçün 1896 yılı 28 yanvar günü London'da Walter Arnold ismli haydovchiga nisbatan bir shilling qo'llanilgan. Bugun esa afsuski bunday holatni sodir etayotgan haydovchilar ko'pchilikni tashkil etadi. Yo'llarda piyodalarning ham haydovchilarning ham xavfsizligini ta'minlash maqsadida esa tez-tez reyd tadbirlari amalga oshirilmoqda. Lasetti avtomashinalar orqali Qarabay ko'chasida yo'l to'xtatib tekshirganmiz. Aynalarında, kapital aynalarında blinka yapıştırılandığı, ısatsız yapıştırılandığı için Lasetti markalı avtomaşinasını jarimadan kelib, hakimchilik bayonnomasi rasmiylashtirildi. O'tkazilgan tadbir davomida o'z aybini yashirish yoki jazodan qutulish maqsadida kimlargadir telefon qilganlar ham uchradi. Avtotransportda haydovchi guvohnoma ma'lumoti pasport bo'lmaydi. Yo'l patrul inspektori tomonidan mastiya gumon qilingan fuqaro maxsus punktga olib borilib, tibbiy ko'rikdan o'tkazildi. Ayong xos, qo'lim xos, barmoq o'rtasini ash bir guruh aylandi. Shuni unutmaslik kerakki, reyd tadbirlari ayblar yoki aybdorlarni fosh qilish uchun emas, xavfsizlikni ta'minlash uchun o'tkaziladi. Bu kunaydan Allohbergin va Safarbek Ortiqboyev Qoraqalpog'istondan.